Hayot bu shoshilmaslik san'ati. Ba'zan hamma narsa reja bo'yicha ketmaydi. Kimdir sendan oldin muvaffaqiyatga erishadi, kimdir esa orqada qoladi. Lekin bu poyga emas, bu yo'l. Har kimning yo'li, sinovi, vaqti boshqachadir. Shoshilma, o'zingni boshqalar bilan solishtirma. Har bir og'riq, har bir kechikish, har bir sinov seni kerakli joyga olib boradigan darsdir. Bugun biroz charchagan bo'lishing mumkin, ammo bu to'xtash degani emas. O'zingni esla, harakat qilayotganingni o'zi eng katta g'alabadir. Hech qachon taslim bo'lma. En acı dertleri attım içime. Ümitsiz aşkımı gömdüm kalbime. Çaresiz ağlarım kendi halime.